VMR 220 talik texnikamiz haqida qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Oxiricha ko'rsanglar, narx navolarni ham aytamiz. Motor o'zi американский Cummins 6 ta поршень li turbo kompressor apparat, солярка tanlamaydi, 182 ta ot kuchi, qo'shimcha охлаждения lar ham mavjud. Gidronasos, распределитель lar корейский Hyundai qo'yilgan. Texnikamizning og'irligi 21 tonna 754 ga 4, мост korobkalar Zevs немецкий bo'ladi, jaydari. Стрела ning uzunligi 10 metr. Komplektatsiyada траншейтный, планировочный, быстросъемный adapter, gidromoldlari mavjud. Filtr ключ lari to'liq jihozlangan. Salonga e'tibor beramiz. Сиденья lar мягкий, плавающий, кожаный salon, аквапринт, джойстик li avtomat korobka, konditsioner, radio sistemalari mavjud. Texnikaga 1 yil 2000 motoчас garantiya beramiz. Texnikamizni счет справка da НДС to'lovchiligi НДС qaytadi. Narxi 1 milliard 600 bo'lyapti. Birinchi kelgan xaridorga, xudo xohlasa, narxlarni chiroyli qilib, по-свойски qilib beramiz. Hammanglarga nasib qilsin, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.